Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, chorva qoramol ishqibozlari, halol baraka obunachilari, kanal mehmonlari. Bugun 2-may, hafta kunigi juma, hammanglarga juma ayyomi muborak bo'lsin. Biz Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz. Mana shu yerda bir bosh buqacha, bir bosh g'unajinimiz bor. Shuni video обзор ni qilib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha. Sizlardan iltimos qilinadigan narsa bitta like, bitta подписка bo'lmagan bo'lsanglar, qidirib yurgan do'st birodarlaringizga ulashib qo'yasizlar degan umiddamiz, hurmatli obunachilar. O'z fikringlarni kommentariyada qoldirasizlar. Layklarni bang'illatib tashlanglar, bu albatta kanalimizni rivoji uchun. Kanalimiz ozgina rivojlansa, sizlardan minnatdor bo'lardik. Mana, hurmatli obunachilar, ikki bosh, bir bosh, bitta mana buqachamiz semental, yoshi 6 oylik. Bo'y bastlari 1.15 o'lchanganda chiqyapti. Ham oldi qismlari, ko'kraklari qaranglar, mashalloh. Mana buqamisan, buqa. Mana ko'chatidan olib o'zim katta qilib olaman degan aka ukalarga cho'zuvligiga e'tibor beringlar molni. Mana original semental buqacha, hurmatli obunachilar. Bo'yi shu 1.15 плюс. Yedisi, ichdisi, tanjoni sog'ligi, hamma narsasi joyidan. Orqa qismi mana dumba boylagan jonivor уже mana. Hamma narsasi joyida molimizni. Xudo xohlasa, uyaltirmaydi molimizni. Xo'p, mana bitta ikkinchimizi bu Galstein Friz, hurmatli obunachilar. Frizni bolasi bu. Yoshi 4,5-5 oylik. Mashinamizning onasi 30 talik sigir, hurmatli obunachilar. Tayinli fermadan chiqqan. Buni ham yedisi, ichdisi, tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida. Hamma vaksinalarni qilib qo'yganmiz bularni. Oborasizlar, yem xashagini berib, vitaminini berib, boqurasizlar, hurmatli obunachilar. Mana kallalarni qaranglar. Mana. Shunaqa katta sigirlardan bo'ladi, xudo xohlasa, bu, hurmatli obunachilar. Ana oldilar. Hozir buni xalta qismlarini ham ko'rsatamiz. Ham ko'kraklarni ko'ryapsizlarmi? Oyog'lar shunaqa stakan tuyog'i. Mana xalta. Mana xalta jonivorlar. Kerakmi shunaqasi deydigan joylardan, hurmatli obunachilar, mana. Hay jonivorlar. Olib borib o'zim mana tarbiyalab sigir qilib olaman degan aka ukalarga mana qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, narx navoga keladigan bo'lsa, narxi maminimizni 13 million so'm shani bor. Semental buqachamizni 26,5 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar. 6 oylik buqacha, hurmatli obunachilar. Mana ko'ryapsizlarmi turuvini. Badallari ham yo'qotmagan, xudo xohlasa. Mana sutga to'ygan polvon variantlaridan ikkalasi ham. Bunisi ham sutga to'ygan. Mana xaltalar, mana. Mana xalta. Jonivor. Dastavka xizmatlari bor, dastavka xizmatlari 12 ta viloyatga bor. Bundan muammo yo'q. Bemalol. Misol uchun onlayn savdo qilsanglar, zakrat tushirib berasizlar. Eshiklarning tagiga boradi. Qolgan pulini sanab beraverasizlar, hurmatli obunachilar. Bunaqadan muammo yo'q. Mana Galstein frizimizni 13 million so'm kami bor. Semental buqachamizni 26,5 million so'm kami bor. Xayri bilan sotamiz, xudo xohlasa, obunachilar. Aytilayotgan summada dastavkasi ichida 12 ta viloyatga. Obunasiz kuzatayotgan aka ukalar, yaqinlar kanalimiz rivoji uchun bitta obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni chalib qo'yasizlar. Podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'yamiz. Mana qidirib yurgan birodarlaringizga jo'natib qo'ying. Hammani e'tiboriga rahmat. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 97lik kodi bilan 742 1130 WhatsApp, Telegram, Instagram hammasi bor shu nomerda, hurmatli obunachilar. Hammaga rahmat.